assalomu alaykum bolalar uh, individual loyiha bir bo'limi qo'shildi bu bo'limda asosan sizlar kurs ishi topshirasizlar kurs topshirayotganda ixtiyoriy dasturlash tilidan foydalanishingiz mumkin xohlasangiz uh, pythondan xohlasangiz c plus plus bilderdan xohlasangiz javadan foydalanishingiz mumkin bunga qarshiligimiz yo'q lekin yana bitta narsa borki hozir mavzular uh, har bitta talabaga berib chiqishimiz kerak shu mavzularni uh, har bit talabaga berayotgan vaqtimizda tanish bilishchilikni oldini olish maqsadida menda hozir yuzta mavzu bor mana yuzta mavzuyimiz bor shu yuzta mavzuni e, har bitta gruppaga va har bitta talabaga e, bo'lib chiqamiz buning uchun quyidagicha ishdan foydalanamiz e, har bitta guruhimizda ya'ni ellik ellik bir ellik ikki va ellik uch o'zbek guruhlarimizda yigirma uchta yigirma bitta yigirma ikkita yigirma uchta mos ravishda talabalar bor ekan hozirgi holatda bu yerda to'g'ridan to'g'ri yozib qo'yilgan lekin bu shu narsani oldin aytganimdek tanish bilishchilikni oldini olish maqsadida buni hozir bir marta ixtiyoriy tartibga keltirib olamiz ya'ni random nuqta org saytda ixtiyoriy tartibga keltirib olib va hosil bo'lgan ro'yxatni bu yerga joylashtiramiz va shundan boshlab turib e, loyihani oralig'i degan bo'limimizga qarab birdan yigirma uchgacha olti yuz ellik yigirma to'rtdan yigirma qirq to'rtgacha olti yuz ellik birga qirq beshdan oltmish oltigacha olti yuz ellik ikkiga va ellik yetti oltmish yettidan sakson to'qqizgacha olti yuz ellik uch guruhlariga berib chiqamiz Iı, qani boshladik buning uchun nima qilamiz birinchi o'rinda shu narsani man ro'yxatni ko'chirib olishim kerak ko'chirib olishdan oldin tartib romerni o'chiraman mana o'sha narsa qoldi ko'chiraman va tayyor mana random.org saytiga list random ya'ni listni xohlagan tartibd tartiblar beruvchi bo'limga o'tib turib joylashtiraman mana barcha ma'lumotlar joylashtirildi shu joylashtirilgan nimadan man randomie deb chertib yozibcherti mana menga randomie qilib berdi man endi shu loyihani olaman ya'ni shu tartibni mana hech qanaqangi nima qilayotganim yo'q olib boshqattadan shu e, wordimga mana wordimni pastdagi holati turadi man tepaga joylashtiraman mana joylashtirdim ana endi shu e, ro'yxatimni ro'yxatimni har bitta gruppaga alohida alohida e, bo'lib chiqishga harakat qilamiz e'tibor beramiz mana hozir buni e, oddiy nimaga keltirib oldim chunki yaxshiroq ko'rinishi uchun hop mana shu yergacha edi va bunga mana men nimani joylashtirdim endi bo'lib chiqamiz birinchisi olti yuz mana olti 18 ellik 23 gacha. demak 23 uchga boraman e'tibor bering mana 23 uchga borib mana ikkita enter bosdim bunisi olti yuz ellik keyingi holatimiz 24 dan 44 gacha. E 45 dan boshlab mana 45 dan boshlab

endi bundan bag'ini mabodo qaysidir gruppaga bironta talaba qo'shilgan bo'lsa va bizni ro'yxatimizda bo'lmasa shularga gruppasiga qarab turib mos ravishda bo'lib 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 beriladi e'tiborlaring uchun rahmat